Lada Vesta mashinasi Jizzax avtodiagnostikaga YouTube hamda Instagram sahifalarini ko'rib programmirovaniyaga kelibdilar. Hozir buni programmasini ST Pro 7 redaktori orqali maksimal darajada tortadigan qilib berdik. Ana mana shu motor qanaqa motor? Lada Vestada har xil motor turadi. Bilganlar bo'lsa kommentariyada yozinglar. Nima motor mana mana shu Lada Vestada turgan motor? Men hozir bundan oldingi storiesda yozgan edim. Menimcha men o'zim ham adashdim deb o'ylayman. Davay bilganlar kommentariy yozamiz. Lada Vestada turgan motor nechchilik motor turibdi bunda? Xullas Ladalarni любой modelni bo'yicha Jizzax avtodiagnostikaga murojaat qilsangiz bo'ladi. Asobiy har bittasini o'zini ST Pro 7 redaktor orqali individualni men o'zim asobiy redaktor etib chiqaman programmasini tortish dinamikasiga. 80 benzinga deysizlar yoki yuqoriroqdan benzin yoki GBO bo'yicha gaz propan yoki gaz metan bo'yicha ham programmalarni ideal nastroyka qilib beramiz. Murojaat qilsangiz bo'ladi, men nomer qoldiraman. Mana mana Jizzax avtodiagnostikaga kelgan mashinalarimiz. Ko'pchilik so'rashadi, servislar qayerda joylashgan. Prospekt, prospektdan kelasizlar, to'g'rida mana o'ng qo'lingizda xotira maydoni bo'ladi, shu yerda shunday chapga qarab kelganlarda birinchi zdaniya mana Jizzax avtodiagnostika. Davay kommentariy yozib qo'yamiz Lada Vestaga.